Bahrom Tog'ayev. Bizni Moskvada ham, ya'ni Rossiyada ham tomosha qiladigan yurtdoshlarimiz bor. Turkiyada albatta bor. O'zbekistonda ham tomosha qiladigan yurtdoshlarimiz bor. Lekin kecha bir savol berib qoldi. O'zbekistonlik yurtdoshimiz, ya'ni Rossiya yaxshimi ishlagani yoki bo'lmasa Turkiya yaxshimi? Qaysi biri qulay biz uchun, qaysi biri ko'proq foyda keladi? Ya'ni qaysi yerda, qani Turkiyadami yoki Rossiyadami ko'proq biz oylik, ya'ni pul ishlaymiz degan savol berib qoldi. Ha, bugun men esa shu haqida sizlarga gapirib beraman, ya'ni javob beraman. Bugun Turkiyada yashab, Turkiyada ishlab va Turkiyaning nonini yegan inson bo'lib sizlarga bugun o'sha haqida qisqacha ma'lumot beraman. Albatta xulosa qilish sizdan, albatta nimandir qanaqadir kamlik joyi bo'lsa, kommentda Rossiyadagi yurtdoshlarimiz ham yozishi mumkin, Turkiyadagi yurtdoshlarimiz ham pastda, ya'ni kommentda fikr mulohazalaringizni bildirishingiz mumkin. Umuman olganda Turkiyada o'rtalama erkak kishi uchun oylik, hozirgi vaqtda Turkiyada oylik oshdi, dollar ko'tarilganligi uchun o'rtalama 380 dollar to'g'ri kelmoqda. Shunday ekan, albatta xulosa sizdan. Dokument qilish o'rtalama 400 dollar. Bu 1 yilga yetadi. 400 dollarga dokument qilasiz va 350-400 dollardan maosh, eng kam maoshlar shundan boshlanadi. O'shanaqa sharoitda ishlaysiz. Manzarani ko'rib turganingizdek, mana shunday, buni biz oldingi videolarimizda ham sizlarga ko'rsatdik. Chiroyli joy, ya'ni Turkiya, Istanbul ayniqsa, qolgan joylari ham chiroyli. Bu yerda nima deydi? Ish oyligi, ya'ni dokument qancha turadi? Kvartiralar o'rtalama qancha turadi? Masalan, kvartira ham 50 dollar atrofida. Endi Rossiyani ham solishtirib ko'ring. Rossiyada kvartira narxini to'g'risi bilmayman. Bugun o'sha maqsadda, ya'ni kommentimda Rossiyada yashayotgan yurtdoshlarim fikr bildirishi mumkin. Chunki o'rtada qolgan yurtdoshlarimiz bor. Turkiyaga borsammi yoki Rossiyaga borsammi degan bir savol so'roq ishoratida turibdi. Yoki Rossiyada yashayotgan o'zbeklarimiz Turkiyaga kelishni orzu qilayotganlar uchun ham bugun shu haqida fikr mulohaza bo'ladi. Ya'ni aytganimdek, siz Rossiyaga kelmoqchimisiz yoki Turkiyaga kelmoqchimisiz, oldin o'sha u yerni pasti balandini yaxshilab o'rganib olishingiz kerak. Buning uchun esa albatta biz har doimgidek xalqdan olib, xalqqa beramiz. Ya'ni kommentda siz Rossiya haqida ma'lumot berishingiz mumkin. Mening bilishimcha, o'rtalama Moskva viloyatida yashaydigan yurtdoshlarimiz o'rtalama har oy patent degan narsaga, ya'ni patent degan dokument bor, ishlash haqida ruxsatnoma beradigan patent bor, o'shanga 100 dollardan oyiga to'lar ekan. Buni adashmasam 4000 rubl dedi. Va kvartiralar ham adashmasam 100-200 dollar atrofida bitta kvartira tutish bitta odamga masalan 30-40 dollar atrofida bo'lsa kerak. Agar yanglish xato aytayotgan bo'lsam, kommentda siz fikr bildirib, Moskva bo'lsa Moskva, Sankt-Peterburg bo'lsa Sankt-Peterburg, umuman Novosibirsk, qaysidir viloyatda yashayotgan bo'lsangiz, o'sha joyda qisqacha ma'lumotini bersangiz, albatta maqsadga muvofiq bo'lardi. Keyin o'sha aytganimizdek patent to'lovi 100 dollar atrofida dokument, ya'ni o'sha birinchi chiqilgan dokument, keyin har oy to'lanadigan patent nimasi bor, o'sha tomoni bor. Keyin oyliklar o'rtalama qancha? Masalan, meni bilishimcha 23 ming rubldan boshlanadi, 20 ming rubldan boshlanadi, balki 18 ming rubldan boshlansa kerak, 45 minggacha boradi deb o'ylayman. 50 minggacha ham borishi mumkin. Endi dollarni to'g'risi hozir men rublga bilmaganligim uchun buni albatta kommentda o'zlaringiz, ya'ni Rossiyadagi yurtdoshlarim iltimos qilardik, faol qatnashib o'sha savollarga javob berishni so'rab qolardik. Chunki o'rtada qolgan yurtdoshlarimiz bor. O'zbekistondan kelishga yoki bo'lmasa Rossiyaga kelib turib Turkiyaga bormoqchi bo'lganlarni, Turkiyaga kelishni orzu qilgan nimalarimiz bor, o'shalar uchun aytib qo'yay. Men Turkiyada turib o'sha narsani ayta olamanki, Turkiyada oylik 350 dollar, 300 kerak bo'lsa 330 ga ham borishim mumkin, 350 dollar oshganligi uchun 350 dollardan oylik boshlanadi. Yotoq joyingiz odatda 50 dollar o'rtalama narxda bo'ladi. Ba'zi ishchi joylarda dokument nima deydi, yotoq joyi o'sha ishchi joyda o'zida bo'ladi. O'shanday bo'lsa, albatta o'zingiz uchun juda ham foydali, ya'ni ko'proq cho'ntagingizga daromad qoladi. Shunday ekan, albatta Turkiyani ozmi ko'pmi men aytdim, ya'ni finansiy tomonlarni, ishlash topadigan pulingizni, harakat etadigan xarajatlarni aytdim. Xulosa sizdan, Rossiyadagi yurtdoshlarimizdan ham iltimos qilib qolaman, kommentda bu haqida ma'lumot berishini so'rab qolaman. Ya'ni oyligi, kvartira haqqi, qolaversa dokument uchun qancha ketishi, umuman nonni puli kerak bo'lsa, bizda Turkiyada nonni bitta nonni puli 1.25, deyarli 4 dollarni 4 dan biri.
aytadigan bo'lsak, 30 sent mobaynida bo'ladi. Ya'ni 30 sent nima qiladigan bo'lsak, o'sha dollarga aytadigan bo'lsak, 1 lira 25 kuruch bo'lgandan keyin buni 4 barobari bu 1 dollarga to'g'ri keladi. Shunday ekan, 30 sent, 20 sent atrofida, 25 sent atrofida bitta nonni puli. O'shandan ham ozgina xulosa chiqarishingiz mumkin. Umuman aytganda Istanbul Turkiya juda ham chiroyli shahar. Mana fikrim menga ko'ra, men chunki 5 oy Rossiyada yashadim. Albatta Istanbulni reklama qilish niyatim yo'q, umuman Turkiyani reklama qilish niyatim yo'q. Umuman maqsadim xulosani sizga berish. Ya'ni biz esa ma'lumotlarni beramiz, o'zingiz fikrlab, o'zingiz nima deydi, joy-joyiga hammasini qo'yib, ha, Rossiyaga ketsam yana ham yaxshi ekan yoki bo'lmasa Turkiyaga ketsam yana ham yaxshi ekan degan xulosani sizga beramiz. Umuman ayollarga Turkiyada ish oson. Oylik ham juda yaxshi. Shunday ekan, yana bir bor xulosa sizdan, Turkiya juda ham chiroyli shahar. Ob-havo, mana hozir men dengizning o'rtasidaman, shu ko'prik ustida, Halij ko'prik degan joydaman. Halij metrosi ostanovkasidaman. Bu yerdan bitta ko'prik o'tgan. Dengizni deyarli u tomonim ham dengiz, dengiz bu tomonim ham dengiz, kemalar o'tmoqda. Juda ham chiroyli. Men ko'proq Turkiyani tanladim va bu yerdaman 3,5 yildir. Xudo xolosa kuzda vatanga qaytish niyatim bor. Albatta sizlarga ham nima deydi, Turkiyani yam maslahat bermayman. Rossiyani umuman O'zbekistondan chiqmanglar maslahatim. Chunki O'zbekistonimiz o'zimizning vatanimiz. U yerda yana ham ishonchli bo'lasiz. U yerda kam qiynalasiz. Albatta qiyinchilik bo'lmasa, ko'proq pul topish ham bo'lmaganidek, ko'pchilik yurtdoshlarimiz musofir hayotni tanlamoqda. Xulosa sizdan, xohlang Turkiyaga keling, xohlang Rossiyaga. Shunday ekan, bizning maqsadimiz sizlarga fikr berish, sizlarga yo'naltirish, sizlarni nima deydi, bilmagan joylaringizni aytib o'tish. Bahrom Tog'ayev kanalidan uzoqlashmang. Albatta obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Klass bosishni esa umuman kanda qilmang, chunki boshqa yurtdoshlarimiz ham ko'rsin. Va yana bitta narsani qo'shimcha tarzda iltimos qilib qolaman. Bugungi blogimda o'sha Rossiyadagi yurtdoshlarimiz o'sha u yerda nima deydi, pasti balandi, oyligi, shu haqida yashayotgan joyini haqqi, kvartira to'lovlari nech pulligini o'shani kommentda yozib qoldirishdilar. Maqsadga muvofiq bo'lardi. Men esa shu yerda sizlar bilan xayrlashaman. O'zingizni asrang, vatan uchun, yaqinlar uchun deb qolaman. Xayr. Men seni sog'indim, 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 sog'indim. Men seni